Ekologiya inspektorlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd o'rganishlari davomida so'nggi 3 kun ichida viloyatning bir nechta tumanlarida fuqarolar tomonidan hech bir ruxsatnomasiz ko'p miqdorda qamish o'simligi va saksovullarni kesib olib ketayotganlar aniqlandi. Nazirlik o'sha avtotransport haydovchisi zudlik bilan avtomobillarni to'xtating. Buyurun, zudlik bilan avtotransport vositasini to'xtating. Vobkent tumanida yashovchi fuqarolar, Peshko tumani Bobo Hoji mahalla fuqarolar yig'ini, kommuna qishlog'ida yashovchi fuqarolar, mazkur tumanning Bobo Hoji mahalla fuqarolar yig'ini hududidan katta miqdorda qamish o'simligini qonunga zid ravishda hech bir ruxsatnomasiz olib ketayotganda inspektorlar tomonidan to'xtatib qolindi. Ayrim qoidabuzarlar inspektorlarga faol qarshilik ko'rsatib qochishga ham urinib ko'rishdi, biroq qonunning qo'llaridan qochishni eplay olishmadi. Ushbu holatlar yuzasidan tabiatga zarar yetkazgan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 79 moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, 900 000 so'mdan jarima hamda 60 000 so'm tabiatga yetkazilgan zarar hisoblandi.